Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram azizlar, aziz yurtdoshlarimiz. Alloh subhanahu va taoloning fazli karami ila siz bilan biz mana shunday ulug' kunlarga, hayit kunlariga ham sog' omon yetib keldik. Alloh nasib qilsa, erta tongda hammalarimiz birgalashib hayit namozini o'qishligimizni Allohdan so'raylik. Alloh bizlarga ertaga bemalol xursandchilik va tinchlik ila hayit namozlarimizni o'qib olishlikni Alloh nasib qilsin. Bu bayramdir, azizlar. Ulug' bir bayram. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam Allohdan so'rab olgan, musulmonlar uchun ato qilingan eng ulug' bayram kunlardan bittasi mana shu Qurbon hayit kunidir. Bu kunda namoz o'qib, bayramlik qilgandan keyin hamma qurbonlik qiladi. Lekin mana shu qurbonlik qilishlikni o'zida katta bir mantiq, katta bir ma'no bor. Odamlar savol berishi mumkin: axir bu qo'yni so'yib qo'yishlikdan nima ham foyda chiqaradi? To'g'ri. Alloh azza va jalla sizni qo'yingizga muhtoj emas. Qo'ydan chiqadigan qonga ham hech kimda ehtiyoji yo'q. Go'shiga ham ehtiyoji yo'q Allohning. Balki Alloh azza va jallaga qurbonlik degani biz Allohga qurbat hosil qilishlik uchun, Allohga yaqin bo'lishlik uchun o'zimiz ixtiyorimiz bilan Alloh yo'lida qiladigan ibodatimizdir. Qurbonlikka qodir bo'lgan boy badavlat odam hech ham achinmasdan, sarflayotgan dunyosiga o'ylanmasdan, balki shukr qilib qilsinki, bu agar Ibrohim alayhissalomni o'ylaydigan bo'lsa, u zotga tushgan imtihon oldida bizni bu qo'y so'yishligimiz bayramdir. Chunki qurbonlik boshlanishlik tarixi juda ham uzoqlarga taqaladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamdan ham, miloddan ham oldingi davrlarda yashab o'tgan buyuk payg'ambarimiz Ibrohim alayhissalom boshlariga tushgan og'ir bir imtihon va u zotning o'g'illari boshiga tushgan ham imtihon mana shu qurbonlik kunlarida bo'ldi. Ibrohim alayhissalom Sora onamiz bilan birga uzoq umr ko'rdilar. Birga yashadilar, jufti halol bo'ldilar. Falastin diyorlarida yashadilar. Lekin Alloh ularga farzand bermadi. Qancha harakat qilsin, Allohdan so'radi, duo qildi, lekin farzand bermadi va Ibrohim alayhissalom doimiy Allohga duo qilardilar. Qur'oni Karimda hatto duolarini ham keltiradiki, astaizu billah, robbi habli minas solihin. Ey Robbim, menga solihlardan bo'lgan bir farzand ato qilgin deb so'rardilar. Doim duo qilardilar. Vaqtiki kelib Alloh subhanahu va taoloning qudrati ilohiysi ila Ibrohim alayhissalom Sora onamizdan emas, balki Bibi Hojar onamizdan bir o'g'il ko'rdi. Qur'oni Karimda Alloh taolo, astaizu billah, fabashsharnahu bi g'ulamin halim deb aytadi. Biz Ibrohim alayhissalomning duolarini qabul qildik va u zotga bir halim farzand berilishlik bashoratini berdik. Yoshlari 90 ga borgan inson shuncha yil bola ko'rmasdan bola ko'rishlik xabarini eshitishi o'zi bir ajib. Va bu yerda Allohning bir qudrati bor ekan. Alloh xohlagan kishiga xohlagan paytda farzand berar ekan, xohlamasa hech kimga bermas ekan. Ibrohim alayhissalomda ham yoshlari katta bo'lganiga qaramasdan duolarini e'tiboridan Alloh bir o'g'il ato qildi. Va bu o'g'illari Hojar onamizdan dunyoga keldilar. Va bu o'g'illarga Ismoil alayhissalom deb ism qo'yildi. Tabiiy, azizlar, tasavvur qiling, shuncha yil yashab bola ko'rmagan ota ko'rgan bolasini qay darajada yaxshi ko'rib qoladi? Qay darajada sevib qoladi? Yer ko'kka ishonmasligi aniq. Ibrohim alayhissalom ham nafaqatgina bir payg'ambar, balki bir ota, bir inson zotidan bo'lganligi uchun farzandi Ismoil alayhissalomga juda katta muhabbat qildi. Lekin Alloh azza va jalla bu zotni imtihon qildi. Bu imtihon og'ir imtihon edi. Ibrohim alayhissalom bir paytlar Allohga, agar Alloh menga o'g'il ato qilsa, o'g'limni ham Alloh yo'lida qurbonlik qilib yuboraveraman deb va'da qilib qo'ygan, nazr qilgan joylari bor edi. Qur'oni Karimda aytadiki, astaizu billah, lamma balag'a ma'ahu sa'ya, ya'ni bolasi yuradigan bir holatga, o'zi yetalasa yuradigan ko'rkam, go'zal bir holatga keldi. Yoshlari haqida bu yerda gap yo'q. Bir xilgilar 9, bir xilgilar 11 degan. Lekin Qur'oni Karimda u bilan birga sa'i qiladigan yoshga yetganda dedi. Demak, yaxshigina bir o'smir yigit bo'ldi, go'zal bir holatga keldi. Lekin o'sha paytda Ibrohim alayhissalom to'xtamasdan tush ko'rdilar. Tushlarida o'g'illarini qurbonlik qilar edi. Shuning uchun ham avvaliga bu tushni shaytondanmikin deb gumon qildilar. Buni yawmut tarviya dedi, ya'ni yolg'on Arafa deydi. Gumonlandilar. Bu shaytondanmikin deb o'yladilar. Ammo keyin tush ko'rdilar, Arafa bo'ldi. Aniq bildilarki, bu Allohdanligini. Og'ir imtihon. Tasavvur qiling, Alloh haq azza va jalla tushida Ibrohim alayhissalom o'g'lini bo'g'izlab Alloh yo'lida qurbonlik qilayotganini ko'rsatdi. Payg'ambarlar tushlari vahiy hisoblanadi. Ibrohim alayhissalom nima qilarini bilmay qoldi. Nahotki shunday bo'lsa? Va bu tush qayta-qayta ko'rilgandan keyin bildilarki, bu Allohning buyrug'i ekan. Qanday ham og'ir sinov. Necha yil ko'rmagan farzand shu yoshga kirganda farzandini ko'rishligi, farzandi endi yurib yonlariga kirib qolganda go'zal xush surat bo'lib turgan bir pallada o'g'ilni Alloh yo'lida zabih qilishlik og'ir edi. Ibrohim alayhissalom nima qilarini bilmay qoldilar. Mana shu joyda ajib bir holat bor. O'g'illari bilan otani orasidagi savol javob, mana shu muomalani bir ko'ring. Qur'onda buni ham keltiradi. Ibrohim alayhissalom o'g'illarini oldiga kelib, astaizu billah, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk fanzur madha tara. Ey bolam, men tushimda seni qurbonlik qilyapman, nima deysan dedilar. Fikrlarini bildilar. Ko'r, nima deysan? Ya'ni bolajonim, men seni Alloh yo'lida qurbonlik qilmoqchiman. Sen nima deysan deb so'rayapti. Bola nima deyish kerak? Bola besabr bo'lish kerak-ku. Axir otajon, men endigina yoningizga kirdim, hali go'dakman, dunyoda rohatini ko'rmadim. Qanday qilib mana bu ishni qilasiz deyish o'rniga o'g'illarining javobini qarang. O'g'illari shunday dedilar. Astaizu billah, qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni inshaallohu minas sobirin. Otajonim, Alloh buyurganini qiling. Albatta siz meni sabr qiluvchilardan topasiz inshaalloh dedi. Otasi uchun qurbonlik bo'lishlikka, qurbonlik amrini bajarishlikka, Alloh yo'lida qurbonlik qilishlikka Alloh buyurgan bo'lsa, otajon shu ishni qiling. Alloh xohlasa meni sabr qiluvchilardan topasiz deyaptilar. Bu qanday ham go'zal o'g'il. Qur'oni Karimda Alloh taolo biz unga halim o'g'ilni bashoratini berdik deganicha halim ekanligini isboti bo'ldi. Ibrohim alayhissalomda ko'ngillarini tinchlantirib, otajon, siz bemalol Allohning buyrug'ini bajaring. Qo'rqmang, men sabr qiluvchilardan bo'laman deyapti-ya. Azizlar, bu bo'lgan voqealarni eslashligimiz, tarixdan namuna olishimiz kerak. Ba'zan ota o'z farzandiga qurbonlik qilish u yoqda tursin, ba'zi bir yumushlarni aytsa qilmayaptilar hozir. "Ey qo'ying otajon, keyin qilaman" deb. Yoki otasiga siz nimani ham bilar edingiz, men bilgan narsani siz bilmaysiz deb bola otaga gap qaytaryapti. Otaga oqil bo'lyapti hozirgi zamonda. Ko'ryapmiz ko'zimiz bilan. Lekin Ibrohim alayhissalom bilan o'g'illari Ismoil alayhissalom orasidagi voqeani eshitgan har bir farzand otasiga muomalasini o'zgartirish kerak. Qarang, bu juda katta ish. Ana shundan keyin Alloh Qur'oni Karimda aytyaptiki, vaqtiki ikkalasi ham bo'ysunishdi, Allohning yo'lida yo'lga chiqishdi. Kitoblarda oyatda kelmaydi, tafsir hadislarda keladiki, shu voqeani Ibrohim alayhissalom o'g'illari Ismoil alayhissalomni qurbonlik qilishlikka olib ketishlikdan oldingi bo'lgan voqealarni izhor qiladilar. Uyiga kirib, onasi Hojar onamizga aytgan ekanlar. Bolangni kiyintirib ber, bir joyga olib borib kelaman, o'ynatib kelaman deb. Onasi chiroyli kiyintirib bolasini qo'shib berdilar. Ibrohim alayhissalom bolasini olib ketyaptilar. Bola otani oldida yugurib yelib ketyapti. Otasi uni qurbonlik qilishligi to'g'risida xayoliga ham kelmayapti. Shu payt shayton alayhi la'na Hojar onamiz oldilariga keldi. "Ey ona, ko'rmaysanmi? Seni ering o'g'lingni Alloh yo'lida qurbonlik qilaman deb olib ketyapti. Qo'ynida pichoq bilan ip arqonni olib olgan, indamaysanmi?" dedi. Hojar onamiz "Qaysi ota o'zini o'g'lini shunday qiladi?" dedi. "Shunaqa tush ko'rdim, Alloh buyurdi deb qilyapti, turaverasanmi?" dedi. Shayton o'ziga sig'mayapti. Shayton alayhilana bir marta Alloh taolo sajda qil deganda sajda qilmaganligi uchun Allohga dushman bo'ldi. Bittagina sajda edi, ammo Ibrohim alayhissalom o'g'lini Alloh yo'lida qurbonlik qilmoqchi. Shuning uchun shayton o'ziga sig'mayapti. Hojar onamizga aytuvdilar, Hojar onamiz, agar buni Alloh buyurgan bo'lsa, bu Allohning amri deb. San menga to'g'anoq bo'lma deb shaytonga tosh otdi. Xuddi o'sha joyda hojilarimiz ham bir borib shaytonga tosh otadilar. Hozirgi kunda shaytonga tosh otish marosimi shuning uchun bajariladi. Shaytonga tosh otdi, shayton noumid bo'lib ketdi. Ibrohim alayhissalomni o'zlarini vasvasa qildi. Bolangni qara, yugurib ketayotganini qara, go'zalligini qara, bo'yini qara. Nahot shu bolangni qurbonlik qilasan? Yo'qol la'nati shayton deb Ibrohim alayhissalom unga tosh otdi. Noumid bo'lgan shayton Ismoil alayhissalomga keldi. Ismoil alayhissalom ham unga tosh otdi, vasvasa qila olmadi. Ibrohim alayhissalom o'g'illarini olib borib, o'sha Mino vodiysiga, hozirgi hojilarimiz to'planib turgan joyda qurbonlik qiladigan makonga olib bordilar. Shundan keyin, azizlar, Ismoil alayhissalom otalari Ibrohim alayhissalomga bir gap aytdi, azizlar. Bu gap necha asrlar burun aytilgan bo'lsa-da, yuraklarimizni titratadi. Butun farzandlar otasi oldida qanday bo'lishlikni tarbiya qiladi. Ismoil alayhissalom otalariga qarab shunday dedi: "Otajon, modomiki meni bo'g'izlar ekansiz, sizga ba'zi bir iltimoslarim bor." "Nima iltimosing bor?" "Mani qo'limni bog'lab qo'ying, otajon", dedilar. "Nega, bolam?" dedi. "Aytishadi-ku, ota, jon berish og'ir deb. Siz meni bo'g'izlaganingizda jon beryatib bilmasdan qo'lim qimirlab ketib sizni urib yuborsam, otasini urgan farzandlari qatoridan bo'lib qolmay deb qo'rqyapman", dedilar. Azizlar, bu farzandni qarang, otasi uni bo'g'izlayman desa, man shu holatda, jon berish holatida sizni urib yuborib, otasini urgan bo'lib qolmay deyapti. Ibrohim alayhissalom yig'ladilar. Yana ikkinchi vasiyatini aytdilar: "Ko'ylagingizga va mani kiyimlarimga qon tekkizmangki, onam ko'rib ko'ngillari buzilmasin. Onamni oldiga man tengi bolalarni ko'rsatmay turingki, ularni ko'rib onamning qalbi mahzun bo'lmasin." Mana shu gapni aytdi. So'ng yotkizib, endi qurbonlik qilaman deb turuvdi, o'g'illari yana o'zgardi. "Otajon, to'xtang", dedilar. "Qo'limni yeching." "Nega, o'g'lim, o'zing aytding-ku?" "Yo'q." Ibrohim alayhissalom o'g'lini majbur qilib, qo'lini bog'lab turib qilib qurbonlik qilgan ekan degan tarixda qolmasin. O'z ixtiyorim bilan Alloh yo'lida yotganimni hamma bilsin, qo'limni yeching, dedilar. Qo'lini yechdilar. Shunday o'g'ilni bergan Allohga shukrona aytib, oxir oqibat pichoqni o'g'lini bo'g'ziga olib bordilar, azizlar. Lekin pichoq kesmadi. Harakat qildi, kesmadi. Alloh Haq subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadiki, Ismoil alayhissalomga o'rniga qo'y keltirib, biz endi uni o'rniga boshqa zabih qiladigan ulug' birni fido qildik. Ya'ni Jabroil alayhissalom osmondan bir jannatdan qo'y olib tushib, mana shu qo'yni qurbonlik qiling dedi. Bu siz uchun bir imtihon edi xolos. Hech qachon Alloh bandaga zulm qilmaydi. Faqatgina bir imtihon edi. Va bu imtihondan ota ham, bola ham, ona ham nihoyatda chiroyli o'tdi. Mana shundan keyin Ibrohim alayhissalom o'g'illari Ismoil alayhissalom o'rniga Jabroil alayhissalom olib kelgan qo'yni qurbonlik qildi. Shundan beri har yili Qurbon hayiti kuni qo'y so'yamiz. Ba'zan bizdan odamlar so'raydi: "Domla, qo'yni qanaqasini so'yaylik?" Chiroyligini so'ying, chunki bu o'g'lingiz o'rniga fido bo'lyapti. Ibrohim alayhissalom o'g'illari Ismoil alayhissalomni o'rniga qo'y kelgandilar. Agar o'sha bo'lmaganida o'g'lini fido qilyatuvdilar. Siz esa qo'yni boy bo'la turib, qanaqasini so'yay, kichkinasinimi demasdan, eng chiroyligini, eng go'zalini, hamma uchun manfaat yetadiganini qilishga harakat qiling. Va bu ishni qilayotganda farzandlaringizni ham qanchalik darajada tarbiya qilayotganingizni eslang. Allohni bu buyuk ne'mati ekanligini biling. Albatta, bu farzandlar uchun ham katta tarbiya. Chunki bu Ismoil alayhissalomdan bizga qolgan meros: otani hurmat qilish, onani hurmat qilish, hatto jon berar holatda ham otaga qattiq tegib ketmaslik, otadan ozor bo'lganda ham otaga ozor berib qo'ymaslikni o'rgatiladi. Bugun mana shunday kun, azizlar. Allohim barchalarimizni, farzandlarimizni Ismoil alayhissalomdek otasini hurmat qiladigan, Allohga itoat qiladigan va bizlarni esa Ibrohim alayhissalomdek Allohning buyrug'iga itoat qiladigan va boy badavlatlarimiz esa qodir bo'lsa qurbonliklarini qilib, kambag'al va yetim yesir, beva bechoralarga ehson qiladigan mo'minlardan bo'lishligimizni Alloh nasib qilsin. Ertangi hayit kunlarimizni Alloh o'zi muborak aylasin.